Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz reaksiya video qilmoqchimiz. Yo, bu бля, yana qaytarilyapti. Любой videomiz shu boshqatdan olaylik, boshqatdan. Ketdi, yana xuddi shunaqa qoladi. Xullas, bugun Instagramda cringe videolarni обзор qilmoqchimiz. И agar прям qotib yuborsak, подушка bilan urish. Kulib yuborsak. Kim Yo'q, kulish endi bunaqa просто bunday qilib kulish emasda, kulib yuborsang прям жестко. Reaksiyaga жестко kulib yuborsak. Reaksiyaga жестко kulib yuborsak. Shuning uchun qani ketdik. Dunyo futbol komandalari yig'ilsa butun Birinchi Barselona g'alabasidan Javob qotdi lekin. Maslahatchilarga yuboramiz Olishoqdan. Dunyo futbol komandalari yig'ilsa Boshladimi? Barselona g'alabasidan bo'lolmas ustun. Bunaqa Maslahatchilarga yuboramiz. Lekin tishim og'riyapti, ko'rib beraverasizlar. Tishim og'riyapti, ko'rib ko'rasizlarmi? G'alati emasmi? Nima G'alati gaplashyapsiz? emasmi? Nima, nima gaplashyapsiz? Boshingizdan qolsin. Yo'q, Lekin nima Assalomu sababdan? alaykum. Yo'q, Lola kiruvdi ekan. Men tishim og'riyapti, ko'rib ko'rasizmi? Ha, albatta, yuring. Ya, hozir klient ekan. Lekin tishim og'riyapti. Sana Aliyev aka. Sana ko'pchilikda o'qitdilar. Gazlari yo'q ekan. Kulgi bitsa ketadi. Shashlik olib keldim-ku. Моральный video ekan u. Lekin bak Ko'zlaringga bitta chertaman, 15. Turing, turing, turing. Hamma разъебаться qildi hozir. Hammani uradi. San bo'ldi. Bo'pti, bitta bitta Unaqa uryapti. urganda boshi og'rimasa kerak, tish bor-u. Mana shunaqa bo'lar ekan. Lekin tishlab olmaydi. Yaxshi tegmadi, yaxshi tegmadi, yaxshi tegmadi. San ur. Yo'q, hammani bitta, hamma разъебаться qildi. San ham turaman. Qattiqroq, san yaxshi emas. Ye, Kommentariy berding o'zi. Ya, men bunga yaxshi emas. Sanga deb to'g'rilaymiz sirasi. Voy, illyuziyam-da, jigar. Ikkita bundan Да, да, so'ng. Voy, бля. Замедленный kadrda ko'rish kerak-da buni. Qarang. Agar men o'lsam, qabrim toshini ustiga o'lgan kunimni yozmanglar. Bevafo menga xiyonat qilgan kunni yozinglar. Agar men o'lsam, Makka qabrim qo'yadi. toshini ustiga Yerni kallangiz bilan sho'ngisangiz qilib o'zingizni Ismi endi. Nima uraman-da? Siz ham yeysiz. Siz ham Kulmadim, men kulmadim. Bo'ldi. Ay, birinchi kunga hisoblangan. Yo'q. Farqi yo'q. Ko'zing tomirlar yorilib ketdimi? Удар da bor, bu toshday degan. Hoppala, nayda, nayda. Ketasi bor. Bori oshqab turganda bor. Shag'oli yo'q o'zi. Aka, ovqatlan. Qanchaga yeyarding mana shuni? Hech qachon. Ya, unaqa bo'lmaydi. По-любому цена bo'ladi. 100 ming dollarga. 100 mingga. 100 ming sal kam. 200 minglar. Kis. 200 minglarga. Endi bag'da u Bo'qda. o'qlar bilan birga yeysan-da. Bo'pti. 200 ming dollarga yeyarmiding? Ha? Bir tishlabda, oxirigacha emas. Bitta tishlab bir ko'zga yeyiladi. O'zbekchada qanchaga yeyarding? Uni прикольно ishlatmaydi-da, ruschada. За сколько бы ты съел? За 3 секунды deydi. Otash qilmadim. I think I failed. O'zi kutib qolishdi. Bo'ldi. Разъебаться qildik. Voy. Ro'zan, urding oxirgi marta. Bu urmasin naq qildi. Mana, mana. Пиздец, tamom. Voy. Jahon sami. Кто сказал, что мое яичко не танцует? Jigar, bugun sakkizinchi olib ketasiz. Ovoz chiqarmay kulsam endi. Yo'q, G'aziba. Urasan? Urchi. San urma. Ya, man Bitta bittada. rahm qilamiz. Hop, nani nay, nani nay. Прощайте, барабан. Все, biza Mos degi. Дорогие наши родители, спасибо вам за то, что пришли в школу вместе с нами. Хотим поблагодарить вас за безграничное терпение, бескорыстную любовь. Дорогие наши родители, спасибо вам за то, что пришли. Как? Kommentariy. Mumiyan tabriklab. Hammamiz bir-birimizni uramiz. Hamma. Sen ответка. Ответка bo'lsa o'zingdan bitta. Мощныйsida. Menga moshina qilma. Bo'pti. O'ynashmagin arbob bilan. Arbob bilan. Jigar. To'xta. Ha, ur. Ay, Siz ha? Voy, yomon tegyapti ekan bu. Istonbek. Ay, kim? Bittalay uringlar-da. Otash qattiq kelyapsanlar cho'ta. Oy, oy, oy. Voy. Socham himoya qilardi-da boru. O'zi soch yo'q. Ha, nimadir eshitdim. Uy, uy. Jigar. Bugun сотрясение bilan ketasiz-da. Oy. Yavash yavash. Voy, jalab sulton bo'lsin. Sanizdan. Опять, блин, забыли про мой день рождения. Ты, наверное, тоже забыл, мистер Носочек, да? Нет, я не забыл. Лжец, ты забыл. За это я к***чу в тебя. О, Reklama Baribir meni qo'limga qolib ketasiz deb aytganmanmi, qoldingiz mana. Mana bu yerdan baxtsiz hodisada yiqilib tushasiz. Iltimos onasi, bunaqa ish qilmagin. Demak, yashashdan ko'ra o'lim afzal ko'ribsiz-da. O'ldira olmaysan san mani. To'g'ri, o'ldirolmayman dadasi. Balki o'zingiz yiqilib tusharsiz. Murtala sinib ketdi. Мозгов у меня нет, господа. YouTube. Но зато есть идея. Кто здесь самый тупой? Кто здесь самый тупой? To'rtinchi. To'rtinchi to'pni. Nimayaki, bir hech narsa qilmayapti. Ikki birni kesmoqchi, lekin uchinchi ikkini kesayotganidan xabari yo'q. A uch ikkini kesmoqchi. G'ani tugatamiz, uruvchi tugatdi. Otash bo'ldi. Repetitsiya. Videomiz bo'ldi. Tugadi, уже videolar некачественный bo'lib ketdi. И пошлый ham bo'lib ketdi orada. Undan ko'ra короткий roq, но качественный roq qilib chiqaramiz. Agar sizlarga залететь qilsa, yoqsa, сразу Rubrika ikkinchi qilamiz. Часть ini qilamiz. Уже готовый rubrika bo'ladi. O'zi hamma hozir reaksiya o'tib ketdiyu, но jicha интересный narsa qo'shamiz o'zimiz tarafdan. И лайк, подписка qilib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat. Qimmatli vaqtlaringni ajratib ko'rganlari uchun rahmat sizlarga. Ey.